Assalomu alaykum do'stlar. Mana biz bugun hiking. Bu galgi hikingimiz ham hiking, ham cycling deb nomlanadi. Ya'ni ham velosipedda sayohat, ham tog'ga sayohat. Tog'ning uchiga velosipedda chiqib ketyapmiz. Xudo xohlasa. Hozirgacha biz 15 kilometr yaqin masofani bosib o'tdik. Uydan mana shu yergacha taxminan 500 kilokaloriya yoqdik. Hamma jihozlar olingan. Mana shu o'rinda bir narsani aytib o'tmoqchiman. Tog'ning balandligi 700 metrdan oshiq, lekin bizning velosipedlar unaqa zo'r, eng so'nggi rusumdagi velosipedlar emas. Ya'ni ma'lum bir marraga yetishlik uchun sizda qanday jihoz bo'lishi ahamiyatsiz. Siz o'sha jihozdan qanday foydalanishingiz ahamiyatli hisoblanadi. Bugun mana Janubiy Koreyaga kelganiga 1 yil bo'lgan Ziyodullohni ham boshini aylantirib mana shu yerga olib chiqdik. Eng qizig'i yo'lga chiq, qolgani yo'l senga ko'rsatadi. Xuddi shunday bu Rumiy Hazratning iqtiboslari. Velosiped elektronika emas, elektronika bo'lgani bilan elektronikasi hozircha zaryad tugagan, ishlamaydi. Manzaraga shunchaki gap bo'lishi mumkin emas. Очень красиво. Very beautiful. Agar sizda ham birorta bir takliflar bo'ladigan bo'lsa, siz bizning komandamizga qo'shiladigan bo'lsangiz, biz hamisha ochiqmiz. Hozircha bizning komandamiz 3 kishidan 5 kishigacha, 2 kishimiz ma'lum sababga ko'ra kela olmadi. Va keyingi turlarimizda biz Kyongsandagi jamiki tog'larga ko'tarilishni reja qilyapmiz. Hozirgacha ro'yxatlarimiz 10 tadan 15 tagacha tog'ni rejalaganmiz. Bundan sizga talab qilingan narsa bitta velosiped va kuchli iroda. Qo'shiling, birga Koreyani sayohat qilamiz. Mana biz do'stlar bilan hozir Sonitsan degan tog'ga yo'l oldik. Avvallari shu yo'llardan yurardik. Bizni eski o'qishimiz Yongnam Vegugo Tehak. Mana bu yerda ozgina xordiqqa olib, sekin yana yo'l davom etamiz. Ajoyib chiroyli joylar. Bugun day off. Dam olish kuni. Yaqin 10 kilometr yurib bordik. Velosipedda. Chiroyli manzara. Aylan atrofimiz tog'. Ha, shu ovozlar. Charchashli yo'qmi? Esda qolarli bo'lyapti. Ajoyib. Ha, Ibrohimboy. Sportni almashmay chata bo'ldi. Pishibsiz-ku. Manzarani. Ajoyib, ha. Atmosfera bomba. Postimizda soy bor ekan. Ikki yonimiz tog'. Yuqori, bu yoq. Yaqinlashtirma.
yo'ldamiz. Ozgina dam olish uchun, salqinlash uchun to'xtadik. Mana shu joyda rasmga tushishlik ekan. Tevaga o'tish mumkin emas ekan. Va nihoyat biz maqsadga erishdik. Bum, biz Soniysan tog'ini zabt etdik. Ushbu tog'ning balandligi 756 metr. 2000-yilda ushbu tog'ni o'rganib, mana shu mramorda joylashgan ekanlar. Sizlarga ham ushbu manzarani bo'lishib o'taman. Eslatib qo'ying, ushbu videoni ko'rib uydan chiqmaslik mumkin emas. Videoni ko'riblar, sizlar bo'ldi, men tog'ni zabt etdim degan xayoldan uzoqroq yuringlar. Ushbu toqqa kelinglar. Mana shunda men nima demoqchi bo'lganligimni rostdan ham tushunasizlar. Mana bu yerda yana bir tosh o'rnatilgan. Sizlarga men ajoyib va yanada ajoyib manzarani ko'rsataman. Bum, gap bo'lishi mumkin emas. Xuddi